Assalomu alaykum, yangi chorvani ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun Xudo xohlasa sizlar uchun o'zimizni xonadonimizda, o'zimizni qo'ylarimizni обзор ini qilib beramiz. Albatta, like tugmachasini bosib, bizga qo'llab-quvvatlab turasiz, akalar, Xudo xohlasa. Bugungi, akalar, 3-4 partiya qo'ylarimiz chiqadi. Xudo xohlasa hammasini go'zal, tiniq variantlardan, и yosh variantlardan chiqaramiz. Bizga obuna bo'lganlar obuna qo'yasizlar. Yangi chorva YouTube'da ham biz yangi ochilgan kanalimiz, Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab turasiz, akalar. Birinchi partiyamizga 3 dona barra qo'zi variantidan, akalar, yoshlari 4 oy atrofida, bittasi ozgina kattaroq. Uchovi ham sutga to'ygan, yemni hasharni yeydigan variant, akalar. Juda ham o'sadigan holatga yetib kelgan, akalar. Kelganiga bugun yetib keldi, bugun ertalab yetib keldi. Sog'ligini, yedi ichishlarini, hamma yo'g'ini sinadik. И mana sizlarga endi chiroyli qilib taqdim etyapmiz. O'ta tozalari. Lekin sifatlariga, zotiga toza. Xudo xohlasa quloq boshlari ham mana o'ta ham chiroyli, quloqlari uzun uzun variantidan, Mana, quloqlari. Dumbalari tikka varianti, и quloqlari uchalasi ham butun, akalar. Uchovini ham bir ahad butun, dumbalari ham tikka dumba variantidan, Xudo xohlasa yetib kelgan. Bu birinchi partiyamizga zotiga, Xudo xohlasa, garantiyalari bor. Narx akalda ham bo'lsa, akalar, bularni o'zi 3 milliondan qo'yamiz dedik. Uchovini mayli olganga ozgina xayr qilib beramiz. 2 million 900 ming so'mdan bo'lsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный holda доставка lari qilib beriladi. Aloqa chiqaverasiz, akalar. Manzilimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Sanamiz, akalar, aytish esdan chiqib qoldi. 4-aprel haftani Saidullo ham 2 million 900 ming so'mdan, Xudo xohlasa, доставка ichida ketaveradi, akalar. Bu birinchi partiyamiz. Bo'lmasa biz keyingi partiyamizga ham o'tamiz. Keyingi partiyamizga shu ona bolani o'ta ham zo'rlaridan yetib kelgan, akalar. Egizlari bor. Egizlari bor, yakkaliklari bor. Xudo xohlasa, faqat lekin hammasini zotga oldigan va jaydari, dalani qo'yib boshqa qo'ylar emas, hammasini, Xudo xohlasa, zotga tavsiya qilinadigan tiniq variantlardan, akalar, mana, Xudo xohlasa. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar, akalar. Bu endi birinchi partiyamiz. Mana, akalar. Qon toza, o'ta ham go'zal variantda. Bitta yurishini ham ko'rsatyapti. Oyoq qo'llari ham zo'r. Oyoq qo'llar uzun, Xudo xohlasa. Yoshiga nisbatan, akalar, qo'llar zo'r, Xudo xohlasa, mana. Aloqa chiqaverasiz, akalar, bu endi birinchi partiyamiz. Akalar, ikkinchi partiyamizga ona bola variantidan, Xudo xohlasa, bir donalik, bittalik ona bolamiz. Bolasi ham urg'ochi, onasi ham ikki tish, akalar, ikki kichkina ko'taryapti. Birinchi bolasi, akalar, bolasi o'tdi, mana, lekin toza simjundan bergan, sifatlari ham чётко, akalar, Xudo xohlasa. Mana, akalar, Xudo xohlasa, qo'ydi go'zal variant, akalar. Quloq boshlari ham but butun, bo'ylari, akalar, 75 plyusga olaverasizlar. Buni 80, 85 deyish kerak yo'q, chunki lob bo'lib ketadi. 75 plyusga olaverasizlar, akalar. Oyoq qo'llari baquvvat varianti. Onasini ham, bolasini dumbasi tikka dumba, mana, akalar, ko'rib turibsizlar. Mana bolasi ham o'ta ham chiroyli bergan. Narxi keldi ham bo'lsa, akalar, buni 4 million 900 ming so'mga ozgina xayrini qilib beramiz. Telefon orqali telefon qilsangiz, Xudo xohlasa, xayri bor, akalar. Har bitta partiyamizda xayri bor. Ayting, narximizni sotmaymiz, akalar. Xudo xohlasa, lekin qo'ydi nima edi? Bo'g'oz narxida bunday bo'g'ozni ham xuddi shu 4,5 millionga chiqarilyapti, akalar, bo'g'ozni ham. Lekin bu narx bolasi va bolasi ham uni chuli chuli bola emas, dalani qo'y emas. Zoti bor, haqiqiy nasldor qo'y, akalar. 4 million 900 ming so'mga, akalar, ozgina xayri bor, telefon qilaverasizlar. Bu ikkinchi partiyamiz, uchinchi partiyamizga ham ona bolamiz aytib kelgan, ularni ham chiqarishga davom etamiz. Laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qo'shiladi degan umiddamiz. Akalar, uchinchi partiyamizga qo'ydi gigantini boqaman, haqiqiy yemdi ko'rganda shunaqa tashlatingchi, yeyaveraman deydigan variantida, akalar. Onasini, akalar, sizlar mundiroq odam bo'lsa, bo'yini 1 metr ham deydi. Xotirjam 1 metr deydi, akalar, lekin biz buni bo'yini 80 plyusga beramiz. 85 ham xotirjam chiqaveradi. Telefonda emas, o'zi ham haqiqatda o'ta yirik qo'y, faqat, akalar, yemdi g'aribi, yem ko'rmagan, yem yemagan, akalar. Egasi shu nima edi? Dalada bir aylantirib kelgan, qodani ichida yurgan qo'yga nima qilib, o'sha dalada baqqan xolos, akalar, qo'ydi. Yemni ko'rmagan, uyimizga keldi, mana bakkani ko'ryapti, akalar. Lekin o'ta ham nima edi, qora, oyoq qo'li o'ta ham baquvvat, ularni oriqroq. Lekin bolani egiz bergan, bolalari otasi qo'shgan, mana kashtan. Bu yerda bolasi Kashtan nimaga? Mana makkani uradi bolasi ham. Jigardan kishdan qo'shqondan qo'shgan ekan. Ona sapsari, bolalari otasiga tortib ketgan. Bolalari ikkalasi ham urg'ochi, quloq boshlari uchovini ham but butun, oyoq qo'li ham o'ta uzun. Bolalari bu bolalari ham o'ta ham mana yosh variantida, akalar, yem ko'rmagan, yem yemagan. Lekin yemdagilar qidirib yurib yeydi agar. Uyingizda shu ombor bo'lsa ham Qo'radan chiqib yeydigan variant akalar, xotirjam. Bolalar ham xotirjam ovqat yiyorlar. Bolalar ham- Turishadi. Bolalar ham mana makkani ham yeyapti akalar. Bu bunaqa yaxshilab qo'zim makka tugul hech ham yemaydi. Ular makkani ham yeveradi akalar, xudo xohlasa. Narxi akalar buni 8 million so'mga dastlabkasi Toshkentgacha xudo xohlasa qilib beramiz. Ozgina xayri bor. Mana akalar makkani yerdan makkadan teri yuradi. Yo'ra, teri bor. Mana sut o'zida o'ylamanglar akalar. Sut ham suti ham ko'radi, yemni yashab ham yuradi. Onasidan ko'ringlar akalar. O'ta ham yirik variant. 8 million so'mga ozgina xayri bor. Dastlabkilari ham Toshkentgacha ichida ketaveradi, xudo xohlasa. 3 partiyamiz, 4 partiyamizga ham bitta o'ta ham toza arashani aytdik akalar. Yana chiroyli qilib обзор ni qilib beramiz, keyingi partiyamizga o'tiramiz. Akalar, so'nggi partiyamizga liniyalik arasha variantida xudo xohlasa yetib kelgan. Bir dona. Mana 6 oylik qo'zichoq akalar. Tikka dumba haqiqiy go'zalidan. Bu turishini qaranglar akalar. O'ta ham zo'r akalar. Buni ma'lumotni tez aytamiz, tez narxini aytamiz. Qochib ketib qolyapti akalar. Mana akalar, yuzlari ham o'ta toza. Buni akalar bilgan odam, tushungan odam oladi. Buni narxi akalar 4,5 million so'mga nasiba qilib beramiz. Xudo xohlasa, egasi bo'lsa akalar 400 dollar, 500 dollar qo'yadi, xotirjam. Qo'yam arziradi, lekin biz unaqa emas, yengilroq ekan, 4,5 millionga beramiz akalar. Qirg'izistondan o'tgan, o'zimizda boqilgan akalar, shu arashani varianti. Liniyasi bor xudo xohlasa. Telefon qilib aloqa chiqarasiz akalar, bu so'nggi partiyamiz edi.